Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Namangan avtomashina bozoriga keldik. Bugungi sanamiz 14-yanvar hafta kuniga. Xo'p, yakshanba, mana ko'rib turganingizdek, bozorga juda ham ko'p avtomashinalarimiz chiqqan. Mana Isuzu'larimiz ham zo'rlardan chiqibdi. Hozir videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib tursanglar, mana shu hozir narx mavzolari bilan batafsil tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana tepada telefon nomerimizni qoldirganmiz, shunga reklama xizmati deb, shunga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. I Telegram kanal ham ochib qo'ydik, do'stlar, Telegram kanalimiz mana Oybek Bus pastki chiziqcha avto e'lon zili, mana shu Telegram kanalimizdan chiqib kelasiz. Shunga ham o'tib obuna olib qo'yinglar. Mana shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizga ham kuzatib borishlari mumkin. Ketdik endi videolarimizni boshlayveramiz. Esozli so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p edi. Birinchi bo'lib mana shu bir chekkadan olib ketaveramiz. Necha yilgan yil aka? Qani egalari? Sizdanmidi? Yo'q. Egalari kimmi? Sizmidi? Bo'ldi, nima? Buni egasi yo'qmi? Aniga. Xo'p, bo'pti. Bunisini ko'rib turaksiz, hozir egasi kelib qolsa, uni ham olamiz. Necha aka buni yili? 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Isuzu'imizni ham bir qator ko'ringlarchi, qanaqa aka holati mashinamiz. Motor, korobka, hadovoy. 5 tonnalikmi? 5 tonnalik. Ikkalasi ham 5 tonnalik. Ikkalasi ham sizdan demak, a? Xo'p, bo'ldi. Mashinada ayb kamchilik yo'qmi? Kamchilik shu 6 yig'ilib. Ha, mana shu oldida yengil. Xo'p, mana shu yerda, mana yaqindan bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu yerda ozgina urib olingan joyda bor ekan, lekin unaqa qattiq udar kaltaki yo'q. Mana bitta ko'ringlarchi. Qancha yurdi aka bu? 400 mingga borib qoldi aka. 400 mingga borib qoldi. Xo'p, gazimiz bor ekan, ha? Gaz 4 talik. 4 ta 100 talikdan 4 dona. Necha kilometr yuradi aka mana shu? Shu bilan 450 450 yuki bilan, ha? Yuki bilan. Yuki bilan o'rtoqlar 400-450 kilometrgacha yo'l yuraveradi deyapti. Bitta avtomashinamizni aylantirib ko'rsatib qo'ylik. Xo'p, taglardan bitta ko'ringlarchi do'stlar, mana tag holatlari ko'rinyaptimi? Xo'p, mashinamizni balonlari do'stlar, balonni ko'rib tursizlar, diskalarimiz. Ey, mana salon holatlari. Mana salonlari ham yaxshi holatda ekan. Ha? Salonlar yaxshi. 4 ta 100 talik gaz balonlarimiz bor. Orqa balonlarimiz do'stlar. Yangi diskalarimiz mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana birozgina zanglagan joylari bor ekan. Ikki xonamizni ochib ko'rsak bo'larmikan? Qani ichini bitta ochib beringchi. Bitta qo'lda. Mana o'rtoqlar. Xo'p, pastlari konteyner bormi? Xo'p, obshipkalar bo'lgan, ha? Obshipkalar bo'lgan mana. Ikki xonalarni qaranglar. Ishga tayyor ekanda mashinamiz, ha? Mana mo'slarda ovoz yo'qmi aka? Ramalar ham butun, ha? Ramalar ham butun. Xullas, mashinada umuman ayb kamchiligi yo'q, ha? Mana bir qator ko'rishlaring mumkin. Kraska qildirib olsa ham bo'laveradi. Mana bitta ozgina u naqacha alaga qilmaydi. Mana. Xo'p, gazimiz ham suroqga bo'lsa kerak hali. O'xo, yangi vasallik ham bor. Bo'ldi. Puli necha pul deymiz aka buni pulini? Ha, puli? 7 ming kelishamiz deyapti aka. 37 ming? Bir qo'l. Salomat chiqqan mashina aka. Kompyuter tramblor ikkalasi ham yuradi. Kompyuter tramblor ikkalasi ham yuradi. Xo'p, yaxshi. Naqd sotamizmi yo bo'lib berish varianti ham kelsa bo'ladimi? Faqat naqdmi? Xo'p, naqd pulga qancha qilib beramiz sal, bu joyga yaqinlashtirib aytaychi. 35 dan pastidami tepadami? Atrofida gaplashamiz. 35 atrofida kelishamiz. Faqat naqdga, ha? Ha, naqdga. Faqat naqd puli borlar do'stlar, aloqa chiqarsa hujjatlarda muammo kamchilik yo'q, ha? Xo'p, bo'ldi. Kabinasini ko'tarib beradi, o'ting. Hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q ekan do'stlar, mana kabinalarni ham bitta ko'tarib bersizlarchi. Mana. Oh, motorlar ham Isuzu motor do'stlar, mana qaranglar. Kompyuter, mana tramblorga ham yuradi. Kompyuterga. Tinchat qilsangiz, kabel bilmasangiz yuradi. Bu hozir kompyuter yuribdi-da? Ha, hozir kompyuter mana kameradan iskanchdan qo'yib qo'ygansiz, kompyuter bo'ladi.
ham kompyuter ham tremblör bu gap yok. Zor aka mana taglarning bir qator mana ko'rib qo'yishlaring mumkin. Tagi yo'q ha. Xo'p, mashina qaydiki? Mashina yangi qo'rg'on birlashgan. Yangi qo'rg'on birlashgan degan ma'qul kelsa telefon raqamingizni bering endi. 97lik. Aytaman. 254 89 83. Motorda rasxodlar yo'q ha? Yo'q. Xo'p, bo'ldi. Mana do'stlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Tayyor mana ishlab turgan mashinamiz, mana motor qismlarini ham bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin. Xo'p, yaxshi aka, bozorlaringiz bo'lsin. Bunisi ham sizlardanmidi? Ha, bu ham bizning. Xo'p, bunisi necha edi? 2020. Bunu sizlar yangiroq ekanda, ha? Yangiroq. Qancha yurdi bunisi? Bunisi ham shu 4000 ning atrofida kabinasi almashgan aka. Kabina almashgan. Mana qat transfer bo'lgan, o'sha bakovdan tevesi kaltaygan, oldin ko'k kabinaga bo'lgan. Ha. Xo'p, bo'ldi. Buni ham bitta ko'raylikchi. O'rtoqlar, mana taglardan bir qator ko'rsatib qo'yamiz mana tag qismlari. Xo'p, buni motorlar qanaqa aka? Rasxod yo'q motorlarda? Rasxodlar yo'q. Tramblor, kompyuter. Bu ham tramblor, ham kompyuter. Xo'p, bo'ldi. Mana salonlarni ham bitta ko'rib qo'yinglar. Bu ham o'zini motori, ha? O'zini motori, ha. O'zini motori, radmi? Motor ochilmagan aka. Hali ochilmagan. Hali ochilmagan. Hali motor ochilmagan, do'stlar. Ramalar ham butun bo'lsa kerak, ha? Bunda gaz nechta? Bunda 420 ta aka. 420 ta. Ha. Buncha 20 ko'p ekanda, ha? Balonlar ham yangi ekan, o'rtoq, mana. To'kkada orqasi yangi. Ha, balon. Yangi, orqada mana gazlarimiz bor. Buni ham ichish xuddi shunaqa, nargindiq, ha? Shunaqa, konteyner bor aka. Konteyner bor, afshikalar bo'lgan, ha? Bo'lgan. Xo'p, yaxshi. Xulos, mashinada kamchilik yo'q. Yo'q, kamchilik yo'q aka. Buni pulini nechta pul qilib beramiz, aka? 42 ming kam bor aka. Bunisi 42 ming kamaytirib beramiz. 40 dan tushamizmi, aka? Kelishaveradi aka. Kelsa bo'ladi. Buni variantlarga ham olsak bo'ladimi? Murosa qilsa bo'ladi. Xo'p, bo'ldi. Endi u yog'ini o'rtoqlar egalari bilan kelishib olaverasizlar. Telefon raqamingizni bitta qaytarib olaylik. Nechilik? 97 lik. 254 89 83 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Ma'qul kelgan bo'lsa. 2020 yurgani qancha edi? Yurgani. Shtoshni sizimda ko'rib qo'yingchi. 247000. Qani bitta ko'rsatib qo'y, mana o'rtoqlar. 247000 km yo'l yurgan, mana. Xo'p, mana qariqlarimiz ham turibdi-ku-na. Mana bittalari. Xo'p, yaxshi do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar, ha? Pul ozroqlarga variantga kelsa bo'ladi. Bo'ldi. Pul ozroqlarga do'stlar, mana variantga ham kelishaveramiz deyapti. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, buni kimdan ekan? Sizlardanmi? Nechi yili buni? 2008. 2008. Xo'p, navbatdagi mana ishingizni ham bir qator ko'ringlarchi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan, qancha yurgan? 800 ming yo'l yurdi, ha? Xo'p, motorlar qanaqa? Yaxshi, o'ziniki zavodskoy motorda, ha? Mana taglarini bir qator ko'rsatib qo'ydik, o'rtoqlar. Xo'p, rasxodlar yo'qmi motorda? Yo'q. Xo'p. 800 ming yo'l yurgan balon yangi ekan, ha? Oldi balonlarimiz yangi. Mana salon holatlarini bir qator ko'rib olishlaring mumkin. Xo'p, mashinada ular kaltagi yo'q, ha? Yo'q. Gazimiz nechta? 4 ta. 4 ta jami, ha? 100 talikdan 4 dona. Ramalar butunmi? Butun. Ramalari ham butun ekan, o'rtoqlar. Mana orqa balonlarimizni ham bir qator ko'rishlaring mumkin. Mana diskalarimiz ham. Xo'p, mana gazimiz. Bu tentlimi bu? Tentli ekan-da, ha? Xo'p. Baland ekan, nargilarga qaraganda bu. 525. Ha, orqasini ham ochib beringchi bitta. Ko'raylikchi. Mana o'rtoqlar, orqalarini ham bir qator qo'yiblar. Pastlari kontinent pol, yollari mana afshikalar bo'lgan panelni. O tepalari ham yurar ekanda. Tepalari yuradi o'rtoqlar. Sekin yig'ishtirib hali qilinar ekanda, demak tepalari. Ha, yaxshi. Bu ham shu 5 tonnalik, ha? Ha, 5 tonnalik.
5 tonnalik o'rtoqlar mana buni ham bir qator ko'rlarchi. Pul nech pul buni? Jen? Ha? 26 ming dollar kam bo'lar. Naqd puli boriga qancha qilib beramiz? Kelishamizmi? Pul ozroqlagachi. Kelishaveramiz bunga. Pul ozroqlagan variantga kelsa bo'ladi. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'qmi? Mashina qaydiki? Namangan, ha? Bo'l, telefon raqam? 94. 94lik. 632. 032. 00 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqib o'rasizlar. Mashinada ayib kamchilik yo'q, hujjatlari joyida. Ishga tayyor, ha? Ishga tayyor, mana navbatdagi Isuzimiz ma'qul kelsa do'stlar, mana aloqaga chiqib o'rasizlar. Sen sağ ol, ha. Sizlarda amaki? Ko'raylikmi? Nechi yillar? Yillari nechi ekan buni? 2007. Xo'p, qancha yurdi? 190 ming yurgan, motor ochilmagan. 190 ming yurgan, hali motorlari ochilmagan. Xo'p, mashinada rasxoti yo'q. Yo'q. Ishga tayyormi? Yangi. Landima senji, kabinka ham senji. Ha, kabinka senji. Zadnimosam senji, ha? 26 kubali. 26 kubali. Bu cha kattaroq ekanda. 26 kubali sizdan o'rtoqlar mana bitta ko'ringlarchi. Xo'p, mana balonlarni ko'raylik. Balonlari yangi ekan do'stlar. Balonlarni ko'ringlar. Mana salonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Salonlari. Ye, gaz yo'qmi? Ha, salarkada. Ha, o'rtoqlar hali gaz ham o'rnatilmagan ekan. Salarkada. Mana buni bitta ko'ringlarchi. YouTube'da Oybegus kanalida ekan. Orqa balonlar ham yangi ekan. Xo'p, yukxonasini ham bir ochib ko'rib qo'yaylikchi. Xo'p. Oba. Ye, podarkasiga velik ham bor ekan. Xo'p, o'rtoqlar, mana yukxonalarni ham ko'rib turibsizlar. 26 kubali, bu ham tepasi shturkali. Suriladi, ochiladigan dan. Mana. 27 mi, 26 mi? Ha, narigi 27 mi? Ha, o'rtoqlar, narigi 27 kubali ekan, bundan oldin ko'rsatganimiz. Bunisi 26 kubalik. Mana bu tomondan umumiy ko'rinishlari, yonlari mana bemalol. Xullas, qolgan balonlarimiz ham yangi ekan. Mana ularni bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p. Amaki, buni puli nech pul deymiz? Puli 26 ming bo'ladi. 26 ming tushib beramizmi? Pul ozroqlarga ehtiyot, yetmaganlarga. Kelsa bo'ladimi? Xo'p, qancha biri 20 ming puli borga yo'l qo'yib beramiz, kelsa bo'ladi. Naqd puli borga qancha qilib beramiz? Bo'l, hujjatlar joyida. O'zingiz nomingizda. Xo'p, manzil qayda? Mingchino. Namangan shahar Mingchinorda do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Telefon nomer 98 lik 271 75 74 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqib olasizlar, ma'qul kelgan bo'lsa. Mashinani xohlagan ustozga borib tekshirib olaveradi. Amaki, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, do'stlar, mana aytdim, yana bitta so'zimiz bor ekan. Buni ham bir ko'raylik. Aka, sizlardanmi bu? Yo'q. Kimdan ekan bu? Yo, egalari yo'q ekanmi? 2014 ekan o'rtoqlar. Xo'p. Ko'rib turibsizmi, menimcha? 90. Ha, olamiz aka. Buni egasi kim ekan, egasi? Sizlar emasmi egasi buni? Yo'q, egalari qayda ekan endi buni? Hech mashinani sotadigan odam shu yerda turmaydimi, ha? Hani ochib qo'yishdi, menimcha mana shu atrofda bo'lsa kerak. Mashina ochiq. Mana. Qaranglar, tepasini moslashgan ekan. Taglari, pollari, apshkalarimiz bo'lgan ekan.
egasini topishga harakat qilamiz. Endi bo'lmasa iloji yo'q telefon nomerlarini qo'yib ketdi. Biz ham o'sha telefon nomerlarini ko'rsatamiz endi. Buni to'g'risida mana gazlari bor ekan, ma'lumotlarni olib hal qilamiz endi. Tak. Oy begus. Egalari topilmadimi? Egalari yo'q ekan-da endi. Mana shu 2014 telefon nomeri yozib qo'yibdi. Egalari yo'q ekan-da endi. Mana shu mashina. Ma'qul kelsa shu telefonlashib endi kelisha-olasam, mobada kelib qolsa hozir ko'rsatamiz. Xo'p, boshqa ishimiz yo'q o'rtoqlar. Batamonda yuk mashinalarimiz chiqqan. Bu ularni o'tgan videorolikimizda ko'rsatganmiz. Ko'rmaganlar bo'lsa, kirib bemalol ushbu avtomashinalarimiz to'g'risida ham ma'lumotga ega bo'lishlari mumkin. Xo'p, menimcha endi videorolikimizni tugatib olamiz. Isuzularda mana iloj bordi. Ash birinchidagini to'xtatdilar, egasi kelmadimikan? Shuni egasi yo'q bo'lib, o'shani ham bir qator ko'rsatdik. Menimcha hali egalari kelmabdi buni. Egalari yo'q shekilla buni. Xo'p, telefon nomerlarini qo'yib ketibdi. Mabodo hali qilsa mana shu nomerlarga aloqa chaqirsa do'stlar mana. O'zlari yo'q ekan. Mana. Isuzimiz. Xo'p, qani gazlar balonlar qaranglar, balonlar yaxshi ekan. Xo'p. Gazga mana chiroyli obshikalar qilib qo'yishdi, gazlari bor, balonlari. Bemalol ko'raverasizlar endi egalariga aloqa chiqib ma'lumotini so'rab, ma'qul kelsa olaverasizlar. Mana telefon nomerlarini qo'yib ketdik.